Hammaga salom. Sizlar bilan Bobur Mirzo. Endi damashqlar haqida, ya'ni uyga vazifa haqida videolar qo'yib boramiz. Men va treyderlarimiz bilan birga, shogirdlar bilan. Bugun birinchi video chiqadi. Ya'ni bu Damashq avvalambor nimaligini tushuntirib o'tsam, ya'ni e, birinchi o'z trading kirganimda e, Aleksandr Gelchik va Kartel, ya'ni e, SNGdagi shu ochilgan Kartel degan komanda bor, firma bor. Ulardan o'rganganman birinchi o'rin. Endi Damashq degani uyga vazifa. Keyingi haftaga tayyorgarlik. Misol uchun shanba yoki yakshanba kuni uyga vazifa qilinadi. Keyingi haftaga qanaqadir ssenariy o'ylab topasiz. Ya'ni o'rgangan bilimlaringiz asosida texnik tahlil, fundamental tahlil farqi yo'q. Va ularni qog'ozga tushirasiz yoki skrinshot qilasiz grafiklarda va shu ideyalar qilib chiqasiz. Misol uchun keyingi haftaga bo'ladigan ssenariy e, prognoz desa ham bo'ladi. Misol uchun keyingi haftaga mana shunaqangi paralar yoki shu instrumentlar mana shunaqangi yuradi degan bir prognoz qilinadi. Va buni damashqa deyiladi. Qisqartirib o'zbekchada uyga vazifa. No, biz ko'proq damashqa deymiz va bu tushunarli ko'pchilikka. Xo'p, bugun birinchi damashqa chiqadi. Avvalambor biroz nima deydi, fundamentdan boshlayman. Tak. Xo'p, ko'rib turganingizda bu yerda DX, ya'ni bu dollar indeksi, bu yevropeyskiy para va AUD USD, Avstraliya dollari, USDGP. Xo'p, bu nima degani? Ya'ni dollar indeksi agar longga ketayotgan bo'lsa, mana shu paralar, ikkinchi ko'rinayotgan paralar hammasi short bo'ladi. Va USDGP tepaga ketadi. Ya'ni dollar indeksini qaytaradi USDGP ham. Biz qanday tushuntirsam bo'ladi? Misol uchun, agar dollar indeksida siz longa ideya ko'rgan bo'lsangiz, yevro dollar, funt dollar, audi dollar, demak short bo'lish kerak. Ya'ni bu bozorda ko'p holatda korrelyatsiya bo'ladi bir-biriga. Misol uchun men 7 yildan beri bu sohadaman va har doim shuni kuzatganman. 90% holatda juda ham haligi bir-biriga qarshi yoki korrelyatsiya yuz beradi. Ba'zida bu narsa ishlamaydi. Ba'zida, lekin ko'p holatda shu. Ya'ni DX dollar indeksi tepaga qarab ketayotsa, grafikni ochsangiz mana shu paralar pastga qarab ketayotgan bo'ladi, USDGP tepaga qarab ketayotgan bo'ladi, ya'ni long. Yoki naоборот bo'lishi mumkin. Dollar indeksi short bo'lsa, mana paralar kecha turgan bular long bo'ladi, yena pastga tushadi, ya'ni short bo'ladi. Pastda Brent oil, bu neft, agar neft tepaga long bo'lsa, USD CAD pastga ketadi. Yoki naоборот, Brent pastga ketsa, USD CAD long bo'ladi. Mana shu oddiy baza va yana shunga o'xshagan boshqa indikatorlar ham bor. Buni o'zingiz mustaqil o'rgansangiz bo'ladi. Faqatgina hozir sizga qisqacha mana shuni o'rgatib o'tyapman. Bular analiz qilayotganingizda yordam beradi. Bir-birini to'ldirib ketadi. Endi damashqani boshlaymiz. Ko'rganimizda birinchi bo'lib GX dan boshlaymiz, ya'ni bizda dollar indeks bilan. Ko'rganingizda bu yerda short tashlagan, bizda yaqin urvellar bor. Urvellar belgilab olamiz. Demak, mana shu ikkita uровень eng yaqin bizga uровеньlar. Misol, mana bu joyda уже energiya to'playapti, bu likvidность to'playapti va вероятнее всего yana short yurishi pastga. Balki short bo'lar. H4 da ko'rishingiz bo'ladi. Bu yerda chiroyliroq уровень chizib beradi, likvidность to'plab. Ssenariy qilaman, ya'ni indeks dollarga ssenariy bo'lishi mumkin. Misol uchun bozor ochilganda bu biroz pastga tushib tepaga qaytishi mumkin-da va yana pastga ketishi mumkin. Misol, siz mana shu joyda Fibonacci tortib ushlashsiz bo'ladi. Ya'ni Fibonacci tortasizda, bu yerda mana 0.5 joyidan ushlashsiz bo'ladi. Plus minus tam 3-4 punkt razlitsa qiladi. 0.61 dan ham ushlashsiz bo'ladi. Ya'ni mana shu zonada sell limit bilan ishlashsiz bo'ladi. Dальше уже shortga. Short mana shu 100, 140 gacha keladi, lekin imенно mana shunga degani emas. Biroz, misol uchun, spreadni ham hisobga olish kerak. Kelib yana qaytib ketishi mumkin mana shu zonadan, misol uchun. Balki tushib ketishi ham mumkin. No, shunaqangi ideya. Xo'p, longga ideya qidiramiz. Longga bu hozircha qiyin, longga ideya qidirish. Men ko'proq dollar indeksini shu shortga ko'ryapman.
Chunki bu yerda mana yerda likvidность paydo bo'lgan va bizda impulsniy barlar bor va yaqin orada bizda уровень yo'q. Ya'ni eng kuchli уровень mana bu joyda. Mana buni уровень deb olsak bo'ladi. Lekin bu уже likvidность zona hisoblanadi. Ya'ni bu proboy bo'lishi mumkin. Chunki shu zonaga kelib to'xtab mana energiya to'plab turibdi. Demak, ssenariyim shu, indeksga, dollar indeksga. Birinchisi proboy bo'lib ketishi mumkin shundoq, ikkinchisi откат bilan teparoqqa chiqadi va mana shu belgilangan joylaridan sell limit yoki shu yerdan short kursi bo'ladi, yani дальше. E'tibor beringlar, dollar indeksdan boshlayapman. Bundan oldin tushuntirib o'tganimdek, agar dollar indeks manda demak ko'proq short tortyaptimi, demak endi kelayotgan paralarda Audi, yevro va funtda long ideya chiqish kerak. Men hali o'tganim yo'q bularga, lekin long ideya chiqish kerak po fundamentu. Ya'ni bu fundamental analiz emas, bu ko'proq tajriba desa bo'ladi. Korrelyatsiya, ya'ni bozorda ko'rgan narsam, sezgan narsam. Demak, har doim 90% holatda shunaqa bo'ladi. Misol hozir Audi'ni ko'ramiz. Avstraliya dollari bizda tak. Okey. Bizda rosa qulagan Avstraliya dollari short bo'lgan va bu joyda ko'ryapmizki, proboy qilgan, lekin orqaga qaytib ketdi, откат. Mana bunaqangi barlar bo'lsa, kirib narx qaytyapti, kuchli bitta уровень bor, qaytarib yuboryapti. Va mana bunisi ham, ya'ni lowlar, low, tak. Lowlarni ko'rsangiz, bular yangilanyapti. Bu ham bizga bitta signal, ya'ni trend o'zgarayotganidan. Va bu yerda yaqin уровеньlar olsak bo'ladi. Mana bu joyda ложный пробой bo'lgan va yana proboyga harakat qilyapti. Xo'p, Audi dollardan proboy men kutyapman. Tak. 65 yo'q, 66 50 kechur. Demak, mana shu zonaga chor o'sishni kutyapman. Bu tekis o'smasligi mumkin. Kelib tushib mana shunaqa ketishi mumkin. Mana shu zonaga chor kutyapman short longda. Short bu joyda bo'lishi ham mumkin short, lekin mana bu bizda lowlar yangilash kerak. Ya'ni bu tushib ketib pastga longni yangilasa, balki ko'rishimiz mumkin dars shortga. Biz kunlik time frame ko'ryapmiz. Vaqt hali juda ham ko'p. Ya'ni shortga hali berib bormasa kerak. Demak, AUD USD Avstraliya dollari mana ideya long. Bu dollarda indeksda bunda short bo'lgan, demak Audi dollarda long bo'ldi. Demak, to'g'ri ketyapman. Ya'ni Damashqdan to'g'ri qilyapman. Bu meni tushunchamda to'g'ri. Boshqalarniki bilan farq qilishi mumkin. Keyingi paramiz yevro dollar. Yevro dollarda уже bizda rost bor, normalniy o'sgan. Bu degani energiya bor degani. Odatda bunaqangi o'sishlar bo'lsa, men yana kutaman proboyda. Mana bu joyda bizda likvidность yig'ilgan energiya va ehtimoli bor mana shu уровеньga qarab long bo'lish uchun, ya'ni o'sgani. Yoki ikkinchi variant bor, pastroqqa tushadi, yana daraja ketishi mumkin. Buni bilsak bo'ladi, qayergacha tushishini. Tak. Fibonacci tortamiz. Mana bu 0.5 mana shu joylardan yoki pastroq, ya'ni 0.78 eng kuchligi hisoblanadi. Mana shu zonalardan yana long chesa bo'ladi. Agar short bo'lsa mana shu hafta. Xo'p, bunga globalniy menda ideya bor, ya'ni qayergacha chiqishi mumkin. Okey.
55. Birinchi mana kutayotgan joyim mana shu. 10.55 ga borish ehtimoli juda ham yuqori. Oz qolgan orada masofa. Keyingi ikkinchi bizda harakat mana shu hayda yangilash bo'lishi mumkin. Mana shu hayda yangilash bo'lishi mumkin. Qanaqa ssenariy bo'lishi mumkin? Bu keladi, oladi, e, bu yoqqa yetib kelmasdan pastga qaytib ketishi mumkin yoki bu zonaga kelib to'xtab qoladi. Ya'ni shu to'xtab qolib, dальше yana tepaga ketishi mumkin. Bu endi masofada ko'ramiz. Bir oycha, 2 oycha vaqt ketadi. No, qisqacha ideya yevro dollarga keyingi hafta uchun long yana. Long deyapman. Ya'ni birinchi ideyam, agar long bo'lsa, short bo'lsa, demak mana bu pastdan kutib olamiz longni. Shu zonaga tushsa, longga kirsak bo'ladi bemalol. Plus yevro dollar long, Audi dollar long. Ikkita bizda instrument long bo'ldi. Dollar indeksi bizda short. Hammasi to'g'ri ketyapti. O'sha aytgandek fundament bo'yicha. Endi bizda Yaponiya yenasi. Tak. Yaponiya yenasi yaxshi tashlab berdi. Endi bizda bunaqangi holat, ko'ryapsizmi? Ya'ni yaqin уровень bor orasida. Mana shuni ichida ishlash qiyin. Shu joylarda ishlash qiyin bo'ladi. 1 soatlikda o'tsangiz ham, lekin orasi qancha? 150 punkt desa bo'ladi. 150 punktda shovqin juda ham ko'p. Ishlasa bo'ladi, ya'ni qachon ishlasa bo'ladi? Misol uchun mana shu joyda kutyapsizda, misol imенно mana shu yerda olamiz. Shuni olganimizda siz maslahat beraman. Shortga ideya qidirganim именно mana shu joylardan. Именно mana shu joylardan shortga ideya qidirsangiz bo'ladi, ancha xavfsiz bo'ladi. Birinchidan bizda trend pastga qarab ketyapti. Ikkinchidan sizda agar long bo'lsa, zapas xoda deyiladi, ya'ni stopga qo'ygan joy bo'ladi, ancha xavfsizroq bo'ladi. Dальше pastga ketish ehtimoli bor. Chunki mana yaqin orada уровень yo'q. Mana shu уровеньda yorib o'tishi mumkin xolos. Va ehtimol juda ham katta mana shu уровеньda yorib o'tishi. Hop, yevro yenaga kelsak, menda цель, ya'ni menda цель. Так. Menda yaqin цель mana shu yergacha tushishi. Yevro dollar aylanib tushishi mumkin. Mana shu narxgacha tushish ehtimoli juda ham yuqori. Men bemalol ushlab turishim mumkin mana shugacha. Balki keyingi hafta bo'lmas, no 1 oy, 2 oyda barib keladi shu joygacha. Demak, USD/GPI short. Bizda dollar ham short edi, USD/GPI ham short, ikkita Audi bilan yevro long bo'ldi. Demak, meni tushunchamda men to'g'ri damashqa qilyapman. Ya'ni meni algoritm bo'yicha hammasi to'g'ri ketyapti. Agar bu long ideya qidirganda, demak menda dollar indeksida xato ketgan bo'lardi. Ba'zi long bo'lishi mumkin, dollar indeksida short bo'lsa, bundan long bo'ladi. Bu juda ham kam holatda yoki bozor bu qanaqadir krizis bo'lishi kerak kattaroq. Hop, keyingisi bizda funt. Funt tak, longga tortyapti. Juda ham bunaqangi harakatlar qilsa, funt mana o'zi любой valyuta ko'ryapsiz. Yaxshigina energiya bor degani. Kelib to'playapti energiyasini, yana chiqadi, yana to'playapti energiyasini. Va yana to'playapti energiyasini. Ya'ni bunda energiya bor degani, yana chiqishi mumkin. Endi bizda bitta o'ylantiradigan joy bor, mana bu joylar bor. Bitta ham yaxshigina yig'ilgan joy bor. Shu joydan qanaqadir balki откат olishimiz mumkindir. Tak, откат olganimizda ham qayergacha tushishi mumkin. Tak. Mana shu joygacha 27.52 gacha. Juda bitta
yaxshi uровень bor. Mana bularda ложныйlar bergan. Mana bu joyda ложный, mana bu joyda ложный. Shu yerga tushishi mumkin short. И dальше olib ketishi mumkin. Aniqroq bo'lish uchun Fibonacci yordamida ishlatamiz. Fibonacci'da mana aniq bizga joyini aytib beryapti. Qayergacha tushishi mumkinligini. Demak, shu yerdan kutib olinadi. Yo long, yo short. Demak, funtda menimcha ham 50 hozircha. Ya'ni long ham qiyin, long bo'lishi mumkin, lekin ancha energiya sarflab bo'ldi va yaqin urovnylar bor orasida. Short bo'lsa, demak mana shu joygacha short kutaman. Pastroqqa. Yo, urovnyga kelib yoki undan pastroqqa short bo'lishi mumkin. Shu 50 funtga 50 funtga risk qilmagan bo'lardim. Xo'p, damashqa tugadi. Bu keyingi hafta uchun, ya'ni keyingi yakshanba yoki shanba kuni yana damashqa chiqaramiz. Hammaga rahmat.